Украинанын амалдаги президенти Петр Порошенко 14 апрель күнү ракиби Владимир Зеленский менен дебат өткөрүш үчүн Олимпийский стадионуна барды, амма шайлоонун биринчи турунда эң көп аваз алган кызыкчы ва шоу менен Зеленский стадионуна бармады. У бүгүнгө кадар хам 19 апрель күнү ушбу стадионда дебатка чыгышын билдирип келиоткан эди. Тафсилотлор менен барынан бар. 14 апрель күнү Петр Порошенко стадионуна өз айласы менен барды ва унун үчүн hazırlanган минбардан нутук сөзлөдү. Унун жанында ракиби Зеленский үчүн hazırlanган минбар эсе бош калды. Bu debat joyini taklif qilgan men emasdim, boshqa odam edi. Bilaman, hozir meni tomosha qilib turibdi, dedi kinoya bilan Zelenskiyga g'oyibona yuzlangan Petr Poroshenko. So'ngra u stadionga yig'ilgan jurnalistlarning savollariga javob berdi va agar Zelenskiy prezident etib saylansa, Ukraina xalqining tanlovini hurmat bilan qabul qilishini aytdi. Zelenskiy esa stadionga kelmadi, zero u debatni 19 aprel kuni o'tkazishni taklif qilib kelmoqda. Olimpiyskiy stadion rahbariyati ham Zelenskiydan o'sha kunga tadbir o'tkazish uchun so'rov kelgani va uni qabul qilganini bildirdi. 12 aprel kuni Zelenskiy Parijda Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bilan uchrashdi. Emmanuel Macron bilan amaldagi prezident Petr Poroshenko ham uchrashdi. Bundan tashqari u Berlinga safar qilib kansler Angela Merkel bilan muzokaralar o'tkazdi. 21 aprel kuni Ukraina prezidentligiga har ikki nomzod saylovning ikkinchi turida bellashadi. Birinchi turda Zelenskiy eng ko'p ovoz to'plagan edi. Aksar saylovoldi so'rovlari Zelenskiy ikkinchi turda ham g'alaba qozonishini bashorat qilmoqda. Saylovoldi debatini Kiyevning Olimpiyskiy stadionida o'tkazishni esa Zelenskiy taklif qilgan. Har ikki nomzod ommaviy debat o'tkazishga rozi bo'lgan, ammo debat sanasi bo'yicha kelisha olmayotgan edi. Agar saylovoldi so'rovlari to'g'ri chiqsa, ikkinchi turda Zelenskiy g'alaba qozonishi mumkin. Quvnoq va Zukko shou men Zelenskiy chuqur o'rnashib olgan siyosatchilardan charchagan ukrainaliklar uchun yangi chehra bo'lmoqda. Zelenskiy shuningdek Ukraina sharqida Rossiya dastaklab kelayotgan ayirmachilarga qarshi urushni to'xtatish uchun shaxsan Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan ham muzokaralar olib borishni va'da qilgan. Poroshenko esa Zelenskiy Ukrainani Rossiyadan himoya qila olmasligini aytib kelmoqda. Xizmat faoliyatini shokolad sanoatida boshlagan Poroshenko o'zini katta siyosiy tajribaga ega matonatli yetakchi o'laroq ko'rsatib keladi. Tahlilchilar esa yirik diplomatik va iqtisodiy muammolar qarshisida qolayotgan Ukraina uchun o'zgaruvchan siyosat muammoli bo'lib qolishini aytib keladi.